Bitta kuningda 55 million naqd pul berib qolaman aka. 15. Qanday kelishtirib so'ray yana? Mana qarang, polni kraska, ana tepalaricha yorilyapti. Gentra to'g'ri, lekin buni shuni olgan odam to'g'ri yana jesdan chiqaveradi. Nech pul ko'nglingiz? Kamera olmishidimi deyman-da. Yo'q, unday demang, unday demang. Ya nech pul chindan ko'ring. Hozir ana 18 60 millionga olingan Nexus ayla aka. Tiniqda, juda tiniqda. Ishoning. 2,5 kilo yurgan ayla. Shuni so'rab kelishyapti. Shuni qiribdi. Aka tik bo'lib tiqib o'rganda katta mashinaga. Ishimiz Toshkentda. Yo, bu ham emas. Bitta havoni orqasi ochilib ketdi. Ismingiz nima aka? Lochin aka ko'nglingiz olmishmi? Bir guring aytib beraman men sizga. To'g'risida Lochin aka. Bu sizni o'zingiz nomingizga yo genga ukam nomi? Gench. Bir aytaymi olmishga kim olsa pul kerak emas. To'g'risida. Yo'q, Lochin aka. Qiyin masala. Vaziyat salohiyati montajdan. Qarang, men tushundim. Men vaziyatdan foydalanmayman. Aka qarang. O'sha 69 ga turibdi, shunday trotuardan yurib borib qarang, qog'oz ichida turibdi. Mana shunday gentra. Bitta kapotda kirilasa kraskasi bor, qolgan joyi radnoy mashina. 100% kam yurgan tiniq. 69 million so'm kim olsa aka? Yozilgan katta qilib turibdi aka. Ko'rdim, aylanib qarang. Mashinangizni yutib qo'yadi-da. Hozir men necha bo'lsa olmishding desam, orqaga ketamiz. Siz olmish degan qara aka, bu nima so'raydi? Olmishmi? Aka olmaydi olmish. Men shuni aytay deb sizga olmishding deyman necha bo'lsa. Men 55 naqd so'rab turibman. 60 millionga oladigan bormi? 2015 Gentra, polni kraska 3,5 kurik yurgan abizi bor, metani bilan. Makalina metan. Motorga deymi? Bormi 60 million naqd pulga oladigan? Menga pul kerak emas. Men olaman degan odam bo'lsa ko'rsin meni. Olgandan ham, sotgandan ham pul so'ramayman. Lochin aka, qarang, men sizdan foydalanib, olib qo'yib 5 million, 10 million qo'yib sotaman demayman Lochin aka. 1 million qo'yib sotaman-da. Agar shu foydalanishga o'tib qoladigan bo'lsa siz uchun. Men 1 million qo'yib sotaman, ochiq oydin sizga pulingizni beraman erta. 1 million qo'yib sotaman, kim qachon ola bilmayman lekin. Hozir 56 million naqd pul so'rayman Lochin aka. Barakangiz bormi aka? Sal qo'shing. Ya sal qo'shing, aka qo'shilayotgan olding olaman. Biron nima olib tayla, mayli men roziman deng, o'sha ham savob bo'lar aka. To'g'ri, molsizlikka yerga uratganda deb qo'latgandirman, lekin holatiga qarab odamlar videoda ko'radi, arzon so'rayapti o'ylaydi. Yo'q, men buyoqqa kelib ko'zim bilan qarasam, mana shundaydagi holatdagi mashinada yurak urib shuncha pul sanoladimi? Instagramdan yozadi-da go'ylar, arzon so'raydi deb. Yo'q, holat bilan so'rayman, holat bilan gaplashaman mashinlar. Barakangiz bor Lochin aka, 1 million so'mga qaramang, o'zi 1 million qo'yib sotaman. 57 o'zim sotaman. Aka, biror nimasini shu teri yeya olsa yesin aka. Aka qo'shish ilojisi bo'lsa qo'shaydim, qo'shish ilojisi yo'q aka. To'g'ri tushuning meni ham aka. Sotmoqchimisiz? Niyat bormi aka? Nomard so'ramadim-da, kech bo'ldi aka. Shu oxirgi mashinam deb buni aytdim. Hozir endi bu oxirgi mashinam qoldi. Bormi barakangiz? Aka bor, nima qo'ying aka? Aka 56 yomon so'ramayman men aka. 56 million so'rayapman. Aka, bu yerda qo'shilayotgan joyi bormi? Bo'ldi aka. 57, 58 sotaman. Ertalabgacha gaplashsa ham qo'shib bo'lmaydi bunga. Barakangiz bormi? Baraka. Qo'yilay Lochin aka. 57 millionga. Kimni o'tsa 58 ga o'tadi. Xo'p, ko'ringlar, obzorini aytaman. 2015 Gentra polni kraskalagan akalar, ko'ringlar. Yurgan 3,5 kilo yurgan 57 million olindi. Kim olsa 58 million so'm. Gen chiqadi Lochin aka. Bo'ldi aka, tushundim. Gen chiqadi